Haqiqatan o'ylab boqmabdikanman. Menchini oilada kebab ta'minlik qilsak, sirt degan shakavdan payz bo'ldig'ini. Hatto singlim men to'ydimayla 1 kilo menchini hamini uzbiraqlay yetibdi. Qilish usulimi nihoyat oddiy bo'lib, bir qitim ko'rsangiz chiqib ignalaysiz, ham tugirish boshlaydi. Asos materialdan menchini pakiz yuvayotgandan keyin suratdagidek mana shunday 3 ga bo'lib to'g'ri olamiz. Ondan sizlarga 89 yuandan faoliyat qilib berayotgan haqiqiy jing tosh materialdan ishlangan chaplashma qazimizga muvofiq miqdorda suv quyib, qaynagandan keyin menchini silib, taxminan 2 minut atrofida qaynatib suzvasak bo'ladi. Arqadan qo'rish boshlab ketaylik. Qozonga nihoyat az miqdorda may qo'yib, so'ng piyoz, samsaq va suvchilib olgan shellozini silib, buni birdan qorib, bizlik burqini to'liq chiqarib olgandan keyin bayağı suvda pishirib olgan menjin va nihoyat az miqdorda tuz solamiz. Arqadan cho'ng ustamning kebab testi qo'shdim bir qo'shiq, zirisitim bo'lsa nihoyat az miqdorda solamiz. Cho'ng ustamning cho'ngni bor deb, oilada kebab qilganda ta'mini sirtnikidek qilmagan do'stlar mushuni bir sinab qo'yganlar alayda o'zga chiqadi. Oxirida az miqdorda ko'k qizil loza va kunjutlarni silib, yana davomli 7-8 ni aralashtirib o'rib qo'riblar. Taxsining ostiga ko'ksaylan chiraloq tizilib, ustiga elib iste'mol qilsak bo'ladi. Oilada menjini mana shu usul bo'yicha qilsanglar, sirtlardan shavqa yemasli bo'lgansiz tuqqanlar. Amsa oxirida qo'llash yusidan yurakdan birni besib, pinglar rayoniga gullarni ko'plab yo'llab qo'ysanglar, kelar sani ko'rishaylik, xayr xo'sh.